Karbon, kislorod, fosfor, azot, kalsiy, xlor, temir, mis va yod. Ha, bular tuproqda bor moddalar. Lekin men bularni tuproq tarkibidagi moddalar sifatida emas, inson tanasidagi moddalar sifatida aytdim. Ya'ni tuproqdagi 20 xil moddalar inson organizmida ham bor. Bu meni gapim emas. Buni olimlar aniqlashgan. Lekin Qur'on bu haqiqatni 1400 yildan ko'proq vaqt oldin aytib o'tgan. Biz ularni yopishqoq loydan yaratdik. Soffot surasi 11-oyat. Demak, inson tuproqdan yaratilgan. Mana bu aytganidek, maymundan emas. Oyatda shunchaki loy emas, balki yopishqoq loydan yaratdik deyilgan. Nega aynan yopishqoq loydan deyilyapti? O'rganamiz. Oddiygina loy va balchiqning farqini yosh bola ham biladi. Balchiqni loyning yopishqoq turi desa ham bo'ladi. Nima demoqchi bo'lganligimni sezyapsizmi? Tuproqqa suv quyib qilinadigan loy vaqt o'tib, yopishqoq balchiqqa aylantirilganidan keyin undan odam tanasi yaratilgan. So'ngra mazkur balchiqdan yaratilgan tana qurib, sopol holiga kelgan. Buni bizga Rahman surasi aytadi. Insonni sopolga o'xshash qurigan loydan yaratdik. Rahman surasi 14-oyat. Shuningdek, bu oyat karimada Alloh taolo otamiz Odam alayhissalomning yaratilish bosqichlaridan birini bildiryapti. Zamonaviy ilm-fan balchiqda hayot borligini, unda yo'llar va molekulalar mavjud ekanligini kashf etdi. Massachusets texnologiya institutidan doktor Hayman Hartmanning aytishicha, balchiq xususidagi tadqiqotlarimiz qancha rivojlansa rivojlansin, unga hayot berish bizning miyamiz doirasidan tashqaridagi ilmiy bir saviyadir. Unga aql bovar qilmaydigan grift formulasi yaratganning qo'lidadir. Biz faqat fikrlashga turtki bera olamiz xolos, ammo hayotni laboratoriyada yarata olmaymiz. Xo'sh, hayotni yaratuvchi o'sha unsur nima? Ruh harakatining mohiyatini esa inson zoti tushunib yeta olmaydi. Wa yas'alunaka 'anir ruhi qulir ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-'ilmi illa qalila. Va sendan ruh haqida sorarlar. Sen ruh Rabbimning ishidir. Sizga juda oz ilm berilgandir deb ayt. Hazrat Alloh taolo sizni jannati bilan siylasin.